aptekaga kirib, ha deb antibiotik dorilar og'riq jonlilarga deymadim. Sizlarga tabiiy va foydali vositalarni ko'rsataman. Hamma aptekada mana bunaqa joy bo'ladi. Men sizlarga hozir bitta bularning foydasi va nimaga qo'llanilishini aytib o'taman. Yuz teringizda muammo bo'lyaptimi? Zaytun yog'i. Ortiqcha vazn qiynayaptimi? Qovoq yog'i. O't tufayligidagi muammolar, tosh, polip, sarimsoq yog'i. Atopik dermatit, teridagi allergiyalar qiynayaptimi? Achchiq bodom yog'i. Qoniz kamayib ketdimi? Kalsiy yetishmayaptimi? Kunjut yog'i. Yuzingizda dog', toshmalar, kana kunjut yog'i. Virus va infeksiyalar qiynayaptimi? Kana kunjut yog'i. Teri kuyishi va teri kuyishdan keyingi asoratlar qiynayaptimi? Ablipixa yog'i. Teringizga ajin tushib ketyapti, teringiz qarib ketyaptimi? Shirin bodom yog'i. Bronxial astma qiynayaptimi? Bodom yog'i. Eng asosiysi buni qanaqa qilib ishlatish. Videoni tagida, opisaniyada buni qanaqa qilib to'g'ri ishlatishni yozib qoldirdim.